İchki birli yashash nazariyasi. Hücayra ichidagi tashqi planeta ko'chmanlari. Badanimizda bir xil alayda hücayra a'zosi yipsimon tancha bor. U hücayraning energiya zavodi bo'lib, yashashga keraklik energiya bilan ta'minlashga mas'ul. Lekin g'alati yeri shuki, yipsimon tancha o'zining DNAsi bor bo'lib, boshqa hücayra tarkibi bilan butunlay o'xshamaydi. Bu nima uchun? Olimlar ishki birli yashash nazariyasini o'ttirg'a qo'yib, yipsimon tancha ajdodi ilgari bir xil mustaqil bakteriya edi deb qaragan. Xeyli burunla bir xil texmi cho'ng hücayra uni yutayotgan bo'lsa-mu, lekin uni hazm qilmagan. Balki uni ishki hamkorlik hamroyiga qabul qilgan edi. Bu kichikina ko'chman energiya hosil qilishga mohir cho'ng hücayra bo'lsa, qo'g'dash va oziqlik bilan ta'minlaydi. Bundaq hamkorlik munosabati bu ikki jonliqni eng oxirida bir gavda qilib, biz bugungi kunda ko'rayotgan murakkab hüjayrani shakllantirdi. Bu hayvon hüjayralarida emas, o'simlik hüjayralaridagi xloroplastidami yuz berishi mumkin. Shundaqla o'xshash jarayon bo'lishi mumkin. Bu shuni tushundirdiki, jonliqlarning o'zgarishi yakka shaxsning o'zgarishi bo'lib qolmasdan, balki yana o'xshash bo'lmagan jonliqlar o'ttirsidagi birkish bo'lishi mumkin. Bu xil o'ylamagan hamkorlik yer sharidagi barliq murakkab hayotlikning barliqqa kelishini yaratdi. Xulosa, hayotning tadrijiy taraqqiyoti bir ulug' hikoya. Hayotlikning o'zgarishi necha milliard yil davomlashgan hikoya. Uning qoidasi oddiy ham kuchlik, tabiiy tanlash kimning yashay oladiganligini belgilaydi. DNA jonliqlarning kodini saqlaydi. Hücayralar o'ttirsidagi hamkorlik texmi yuqori darajalik hayotlikni yaratadi. Eng burunqi mikroorganizmlardan hozirgi hayvonlar, o'simliklar, hatto insonlargacha biz bu ulug' safarning bir qismi bo'lib, hayotlikning kelgusini yozamiz.